Dada, bitta reper jo'ramiz uyimizga mehmon kelyapti. Uni aytgan replari odamlar yuragiga yetib boradi. Balki O'zbekistondagi eng mashhur reper. Bizlar uyimizga ham mashhur odamlar kelayotganda. Hay kelsin, qanchayam ko'raylik, qani? Mana dada, jo'ram keldi. Man keldim eshikdan, sichqon ketsin teshikdan. Yo! Nima ham shafaqatsizga shunday odamlar keladi? Qani, bir bulbul ovozini eshitaylik qani. Dada, bu kakrasilar ismlaringizga rep yozib kelgan. Qani jo'ra bitta ayt. Xussi kapak, moshina yo'q, surati g'altak. Xotindan qo'rqadi, yeydi kaltak. Siz aytibdi. Tushunmadim. Ismat churri, Abdumurri. Nimaga kulasan? Oyog'i kirli. Round. Haqiqatan ham hamsa yuragiga yetib bor ekanda buni replar. Ko'raman, ko'ra. Siz oyog'i kiril dedi-ku, yuragimga keldi. Yomon bo'ldim nima? Yana bormi buni? Bizlarga taalluqli bo'lmagan bironta repi. Boshqacha. Короче, hozir yana bitta repim bor. Yaqinda premyera sizlarga aytib beraman. Yo! Qani? Mani pulim ko'p, ikkalang ochkimni o'p. Hammang kuchuk, manzur. Yo, round. Unanging bir yana yuragimga tegdi-da bu. Yomon tegdi lekin hamsa. To'xtang. Man nima atim endi? O'zim uraman.